Bu yerda darvozabon Odilovni aynan kontakt bor yo'q, bor yoki yo'qligi ko'rib chiqilmoqda. Takroriy lavhalar namoyish etib berilmoqda. Tayyor adashmasam Jiyanov. Zarba yo'llandi va hisob ochilmoqda. Jiyanov O'zbekiston Superligasi yangi mavsum birinchi gol muallifi. Olimpik futbolchilari oldinga borishmoqda. Muhammad Aziz topni ajoyib tarzda raqib sherigiga yetkazib beryapti. Va hisob 0-2. Alisher Odilov. Uzatmaga e'tibor beraylik. Qanday chiroyli pasni yetkazib berdi hozir. Himoyachi orasidan o'tib keta oldi. Va bu yo'lga ham mukammal darajada ishladi Odilov. Sardor kelgandan keyin bu ishni Cheran unga Sayfiyevdan zarba! Va ajoyib gol! Shedever gol bo'ldi lekin. Sayfiyevga tegishli bo'lyapti. Ayoq, buni Noyer ham ola olmas edi. Mana bu rakurs. Qarang, qanchalik aniqlik va kuchli zarba. Standart vaziyat. Top yetkazib berildi. Zarbaga aylanib ketmoqda. 3-chi gol Olimpik tomonidan. Oh, bu Olimpik. Alijonov o'zi Hojakbarni o'zi kiryapti. Mana bu yerda esa yo'q. Bunga penalti so'rash sal qiyinroq. Doston! Gol! Endi juda ko'p himoyachilar to'p yo'nalishini to'sib turishgandi, shu sababli ham qiynaldi Olimpik posboni. Biz Sardor Rashidovdan kutgandik, xuddi shu nuqtadan zarba.